Qoraqalpog'iston Respublikasida tarixiy ahamiyatga ega salomatlik marafoni start oldi. Marafonning asosiy maqsadi aholining keng qatlamini profilaktik ko'riklar va skrining tekshiruvlariga jalb etish, kasalliklarni erta aniqlash va sog'lomlashtirishdir. Marafon doirasida tibbiyotning 5 ta muhim yo'nalishi: ayollar salomatligi, bolalar pediatriyasi, onkologiya, kardiologiya va endokrinologiya bo'yicha mahalliy shifokorlar uchun treninglar o'tkazildi. Bugungi seminar trening mavzusi yurak qon tomir kasalliklarida va gipertoniya kasalliklarida birlamchi va ikkilamchi profilaktika ishlarini olib borish, bemorlar bilan to'g'ri muloqot qilish va amaliyotda tatbiq qilish shu jarayonlarni oilaviy shifoxona vrachlari va hamshiralariga hozirgi kunda juda dolzarb bo'lgan, ya'ni butun dunyo bo'yicha juda dolzarb kasalliklar, yurak qon tomir kasalliklarini oldini olishni tushuntirishlarni olib bormoqdamiz. Tibbiyotning barcha sohalarida salomatlik marafoni juda ahamiyatli hisoblanadi. Shu bilan bir qatorda bizlarda ham 2-10 yoshli bolalar orasida gelmentologiyani, gelmentozlarni erta aniqlash bu ahamiyatli. Chunki hozir O'zbekiston Respublikasida eng boshli muammo gelmentozlar bilan kasallanish. Gelmentozlar bular xalq tilida gijalar deb aytiladi. Bolalarning, ya'ni odam organizmi ichak kirish sistemalarida parazitlik qiladigan parazitlar hisoblanadi. Marafon doirasida Nukus shahridagi 45 ming nafar aholini 7 turdagi skrining tekshiruvlari va profilaktik ko'riklar bilan qamrab olish rejalashtirilgan. Bu maqsadda mobil mamograflar, fluorograflar, UZI va oftalmolog uskunalar, klinik hamda bioximik laboratoriyalar safarbar etilgan. Shu bilan birga manzilda yurak qon tomir kasalliklariga qarshi yuqori texnologiyali murakkab jarrohlik amaliyotlari ham muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. Respublika ixtisoslashtirilgan markazlar mutaxassislari yurak nuqsonlari va qon tomir torayishi kabi og'ir holatlarda operatsiyalar o'tkazmoqda. Shu kungacha 20 ta operatsiya qildik. Murakkab operatsiyalarda kardiokirurgiskiy xalqimizga yaqinroq tez yordam berish uchun hozirgi kunda yurak kasalliklari ko'p tarqalgan va shuning uchun vafot etish nimasi ham ko'rsatkichdan yurakdan hozir erta vafot etishga olib kelyapti. Shuning uchun birinchi yordam berish maqsadida o'zim shu kasbni tanladim. 3 yil davomida Toshkentda o'qib keldim. Hozirgi bo'layotgan kasalimiz 60 yosh, unda 4 ta tomiri yopilgan, trombdan yopilgan. Hozir o'zini aorta venasi oyog'idan olinib yurakka tikladi. Buni aorta koronarniy shuntiringi deydi. Shunaqa murakkab operatsiya qilinyapti. Ishlab turgan yurakda. Tadbir Nukusdagi 12 ta oilaviy poliklinika va tibbiyot instituti klinikasida tashkil etiladi. Ko'riklar har kuni ertalab soat 8:00 dan 17:00 gacha davom etadi.